Assalamu alaykum qarindoshlar. Bugun yana qayta sizlar bilan ko'rishadigan bo'lib qoldik. Chunki butun hammamizning beshiga o'rtaq bu ofat kelayotgandan keyin Sharq Turkistondagi xalqimizning beshidagi kulfat, chet eldagi qarindoshlardan andish qilayotgan barliq mening farzandlarimningki hammasininki o'rtaq bir bu ofatga taqobil turadigan, bu ofatni beshimizdan birga fikr almashtiradigan vaqt bir-birimizga hamkorlashadigan. Mesela bizdeki şu Washington'da kelgenden tatip bir gün toxtumay Uygur axbarat işi bilen şug'ullanayotgan ve Uygurlarning ki siyasi ahvalini, Uygurlarning derdini ciddi dunyoga yetkazayotgan ve axbaratlardan başka hükümetlerge yetkazayotgan Tahir Emin'dek siyasi aktif ballarımız var. Ama şu Tahir Emin çıkkandan tatip toxtumay şunda hareket etpiriyotidu. Çünkü birisi vatanning ichidan tatib shunda faoliyatchan bir turkum bolalarning birisi bu. Tahir Eminning ayoli bir bolasi bilan vatanda qilib ekan, sizlarning xabaringiz bor. Necha vaqtdan bu nurg'un axborotlar chiqyotdi. Xitoy 3 yildan beri ya bularni so'zlashtirmagan, ya bir telefon aloqa qildirmagan, ya bo'lmasa bir email aloqa qildirmagan, hatto xotinining bolasining bayirdan boshqa yerga yo'tkayotgan bundaq rahimsizliklarni hammamizda bo'layotidu. Lekin bu qitim Tahir Emin nurg'un axborotchilar bilan aloqalashib, bir necha axborotchini vatanning ichidagi ba'zi ahvollarni egallagan, o'zining bolasi va urug' tuqqanlarini egallab kelishga tavsiya qilib avatgan. Avatganlarni bular tutib olib, noit qo'pollik bilan ozor qilib, bir necha soat solab qo'yib degandek Tahir Eminning 20 dan ortiq postkam va Urumchilik tuqqanlari, 15 dan ortiq uning kichik bolalari butunlay g'oyib bo'lgan odamlarni ashadagi yerlik soqchilar nadiligini izlab topolmagan. Ularni aytdi. Mushuna g'oyib bo'lganlarni aytyapti. Soqchilar izlab topolmagan darajada. Shuning bilan Tahir Eminning uyida kichik bolalar bo'lib, cho'nglar bo'lib 30 necha odam g'oyib bo'lgan. Endi shundaq zar qaqshab, voy mening tuqqanlarim. Ular bilan nima uchun telefon aloqa qildirmaydi? Nima uchun agarcha ashlar bor bo'lsa, agar sen ularni yo'qotib etmagan bo'lsang, ayoli bilan bolasi bilan nima uchun telefon aloqa qildirmaydi bularni? Endi hozir ayolinimi, o'zining nikohdagi ayolini majbur ajrashtirib, unimi o'zi xohlagancha boshqalarga o'tkazib berayotganda Xitoy hukumatı biz uni o'qimaymiz. Biz Xitoy hukumatining Tahir Eminning, balamiz Tahir Eminning bolasi bilan, ayoli bilan ko'rish yo'lini ochib telefon aloqa qilishga imkoniyat berishni ve onun g'oyib bo'lgan tuqqanlarining nada ekanligini oshkorlashni biz ham xalqaro surishti qilamiz, ham darhol javob berishni tavsiya qilamiz. Shuningdek minglagan, 10 minglagan urug' tuqqanlarni bilanmayotganlar, Tahir Emindek o'tirg'i chiqib oshkorlanglar. Biz davomli holda buning oqidan so'ylaymiz va mangimiz. Hem o'zinglar g'oyib bo'lgan tuqqanlaringlarni nima ishga g'oyib bo'ldi? Bolalar qani, ota-onalar qani, urug' tuqqanimiz qani danglar. Xitoy hukumati telefonni echib. Sen agar bor desang, qo'rqmasang, o'zingning oqibatingdan o'zing qilgan yolg'onchilik bo'lmasa, telefonni nima ishga taqab qo'ysa, ularning pasportlarini nima ishga bermaysa, hozir bersam qo'rqib olmaydi ular. Shunda bo'lsa-mu, kirish chiqish yo'lini nima ish to'ssa. Agar sen qo'rqmay, sen davatgandek, sen tarbiyalash markazi hech qanday ish yo'midi davatgandek bo'lsa, nima ishga telefonlarni taqib olsa? Biz Xitoy hukumatining bütün telefon aloqani echib o'tishga chaqiriq qilamiz va Amerikaning va chet eldagi barliq bizga ega chiqayotgan siyosiy organlarning va davlatlarning Xitoy hukumatining bizning chet eldagilarning urug' tuqqanlarini, do'stlarini surishti qilishga imkoniyat hozirlab berishga chaqiramiz. Rahmat.